Davom etamiz. 25 may bitiruvchilar maktab hayoti bilan xayrlashadigan sana. Ammo bu kun har yili ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan turli shov-shuvli voqealar bilan ham yodimizda qoladi. Avtomobilda karvon bo'lib harakatlanish, tungi restoran bazmlari, bularning bari jamoatchilikni o'ylantirmay qolmayapti. Shu bois bu yil ham bitiruv tadbirlarini qanday o'tkazish kerakligi va tartib joriy etish masalasi yana kun tartibiga chiqmoqda. Bu boradagi rasmiy tavsiyalar va amaliy choralar haqida Muhammad Amir Hayotzodaning lavhasida batafsil tanishishingiz mumkin. Maktablarda so'nggi qo'ng'iroqni o'tkazish bo'yicha tavsiyalar e'lon qilindi. Unda restoran, xonadonlarda bitiruv oqshomini o'tkazish, sovg'aga pul yig'ish, bayramga qimmatbaho kiyim sotib olish, yengil mashinalarda sayr, guruh bo'lib bog' va suzish joylariga borish qat'iyan taqiqlanadi. Taqiqlovlar belgilangan, ya'ni o'sha o'quvchi yoshlar tomonidan so'nggi qo'ng'iroq tadbirlarini shu turli dabdababozlik bilan o'tkazishga yo'l qo'ymaslik, buning uchun o'sha o'quvchilardan yoki ota onalardan pul mablag'lar yig'ish holatlariga qat'iy chek qo'yish belgilangan. Shuningdek, bu bitiruv kechalarini turli restoranlarda, to'yxonalarda o'tkazish yoki o'sha o'quvchilar tomonidan so'nggi qo'ng'iroq tadbirlaridan keyin chiqib, ko'chalarda o'sha avtomashinalar karvoni qilib, to'p to'p bo'lib harakatlanish yoki shu turli xiyobonlarga o'sha jamoaviy borish yoki hattoki mana o'sha cho'milish havzalariga borib cho'milib, mana hali cho'milish mavsumi boshlanmaganligi yoki suzish haligi malakasiga ega bo'lmagan yoshlar tomonidan, demak, shu suvga cho'kish holatlari ham kuzatilgan. Aslini olganda, so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari maktablarda 2025-yilning 25 may kuni soat 8:00 dan 9:00 ga qadar o'tkaziladi. Unda faqatgina 1, 4, 9 va 11 sinf o'quvchilari jalb etiladi. Bundan ko'zlangan maqsad aslida boshqa. Ammo afsuski, ayrim o'quvchilar va ota-onalar so'nggi qo'ng'iroqni boshqacha talqin qilishmoqda. Avvalo, bu ma'rifat bayrami, ya'ni 11 yil davomida mana shu maktabda ta'lim olgan o'quvchilarning ularga o'sha ta'lim bergan, bilim bergan ustozlarga ehtirom ko'rsatish, ustozlarni mehnatini sharaflash, ularga minnatdorchilik bildirish va o'z navbatida o'sha maktabda eng yaxshi a'lo baholarga o'qib, namunali xulqi bilan, yangilik tashabbuskorliklari bilan boshqa tengdoshlarga namuna bo'lgan shu yoshlarimizni, o'quvchilarimizni taqdirlashga bag'ishlangan tadbir. Tadbirlar mahalla faollari, ota-onalar va huquqni muhofaza qilish idoralari vakillari bilan hamkorlikda yong'in va texnika xavfsizligi qoidalariga amal qilingan holda tashkil etiladi. Aynan o'sha kuni o'quvchilarning ota-onalari farzandlarining ustidan nazoratni kuchaytirishi maqsadga muvofiq. Albatta, men ota onalarga bu farzandlarini juda yam katta bir hayot bosqochida turadigan bir eng bir quvonchli, hayajonli damlarda ular quvonchiga sherik bo'lib, bu kabi salbiy holatlarni umuman oqibati haqida farzandlarga tushuntirishsa, o'sha so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari maktabda tugagandan keyin, chiqqandan keyin farzandlarni boradigan joylarini o'sha nazorat qilishsa, men o'ylaymanki, biz bunday salbiy holatlarni oldini birgalikda olgan bo'lamiz. 25 may ko'zlarda quvonch, yuraklarda orzu bilan to'la kun. Ammo ba'zida bu quvonch ko'z yoshiga aylanishi mumkin. Ehtiyotsizlik, nazoratsizlik yoki bir lahzalik xato butun umrga iz qoldiradi. Bayram bu xotira, lekin u fojia bilan emas, balki baxt bilan yodda qolishi zarur. Sababi har bir bitiruvchi sog'-omon, baxtli kelajakka qadam qo'yishi zarur. Ana shunday dolzarb mavzularni biz bilan birgalikda kuzatib boring. Muhammad Amir Hayotzoda, Dilshod Soatov, Hudud informatsion dasturi uchun.